2800 kilometr probegda turibdi. Kia Bongo 2022-yil. 10.500 dollar narxi. Koreyani o'zida ham sotaveramiz. O'zbekistonga 13.000 bilan dastavka qilib yetkazib beramiz. 2.5 yo'l kira, 13.000 kirib boradi bez rastamoshka holatiga. Holati umuman ideal, tozasidan, yurmaganidan, yangisidan so'raganlar rosa ko'p bo'lyapti. Hali yuk yuklanmagan qaranglar. Atsenkoy bosilmagan. Yuk yuklansa bilasizlar, mana bunda sal qirilish yoki chizilish bo'ladi. Hali yuk yuklanmagan mashinamizga yangi holatda turibdi, ko'rishingiz mumkin. Bilasizlar, bizda O'zbekistonga kirganda mashinaning narxi ancha rastamoshkani hisobiga qimmatga aylanadi. Pul tikkanga yarasha zo'ridan, yaxshisidan olib kiramiz deganlar bo'lsa, olamiz deganlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 13.000 bilan O'zbekistonga kirib boradi. Narxi ham qulay, kilometri ham kam. Avariya udar kraska unaqa narsa, umuman unaqa narsasi yo'q. Mashina mana balonning holatlarini ko'ringlar. O'zi aytadi, yangi mashinaligi. Motorning ovozini ochib ko'rsataman hozir. Chikkillab ishlab turibdi, soat singari. Zo'r ekan mashina, yangi turibdi. 22-5-oy. Mana probegi 2989 kilometr yuribdi. Bor yana 3000 yurgandek. 22-5-oy. Salonning ichini qarang. Yangidek turibdi mashina. Rollarning yondagi mana bu choklarni qarang, yangi holatda. O'zini holatini yo'qotmagan. Abduf, abagrev, rol abagrev, bakoy spiral, bakoy qiziydi, palasa ushlaydi. Аварийный торможение, video registrator NX7 originalidan qo'ygan ekan video registratorda. Zo'r o'sha video registrator, shuni tavsiya qilaman olmoqchi bo'lganlarga ham. Tarbiyatgan ushtlari. Endi bu ko'p xizmat qilmagan mashina, unaqa ezib minilgan mashina emas. Probegini ko'rdinglar, hali yuklanmagan mashina. Ko'rishingiz mumkin mana. Taglarni qarang. Yangidek turibdi. O'rtadagi katta to'g'ri mushtirlar odatda bilsanglar, ashetka suv tegaverib odatda zanglab ketadi. Zanglamagan, balonlari o'zini holatini yo'qotmagan, zapaskalar hali yer ko'rmagan, resorlar zanglamagan, qop-qora holatda turibdi. Orqasi yuklanmagan hali. Zo'r ekan mashina. Tavsiya qilaveraman. Qarang, gushitr qarang, oppoqligini. Umuman ideal holatda turibdi mashina. Narxi ham qulay akalar. Bosoradigan joyi. Rosa sotdim. Ko'kam o'zgarsa nersiga bo'ladi, qaranglar. Ko'p balki ba'zi bir mensimaydiganlar mana mashina. Ayniqsa Xorazm taraflarga faqat va faqat buni ish qo'zi, faqat ko'kni ish qo'zi, faqat ko'k oladi. Oqmi, ko'kmi o'zi asli hammasi bitta temir, bitta mashina-yu. Lekin mashinaga o'zim garantiya beraveraman. Qani yangi mashina, holati umuman ideal. Motorni ochib ko'raylik-a. Esimdan chiqib qoladi mana shu narsa, qarang. Eshik ochganingizda o'zi bitta paketini olib qo'ygan ekanda, paketini olmaganda yangidek turibdi. Motorni ochaylikchi. Qo'lga soldi-yu, anchadan bir ochilmagan shekilli. Paketlari bilan turibdi ekan. Ana bu anchadan beri ochilmagan. Bismillah. Mana motorning holatlari soatda ishlab turibdi. Ovozini eshiting mana. Zo'r ishlab turibdi. Mana o'rindig'i tagini qaranglar. Qop-qora turibdi-yu. Yangi mashinalar mana shunaqa bo'ladi. Inshaalloh bu mashina ham tez orada O'zbekistonga yuklanadi. Aloqaga chiqaverasizlar. Holati haqiqatan ideal ekan. Taglarini ko'rsatib qo'yay, mana qaranglar. Sotib oladigan odam qayta ko'rgisi keladi. Sotib olgan odam ham qachon kelarkin deb xursandchilik bilan kutadi. Endi uzoqdan Koreyadan chaqirtiryapti mana taglari. Zo'r holatda turibdi. Gaz ballonlarining yonida ham zang yo'q. Toza. Bitta Atsenkoy bosib olishimiz kerak ekanda, bir 200 dollarlar ketadi Atsenkoyga. Shuni inobatga olib qo'yasizlar. Mana korobkaning taglari ko'ringlar. Mana mashina. Hamma yo'g'ini ochib, bittama-bitta ko'rsatib, obzorini qildim. Hech qayerda eshiklar alishgan joyi yo'q. Mana rulovoy taglarini ko'ringlar. O'zinglar mashinaga tushunadigan odam ko'rib o'zi bittada baho beraveradi. Mana shu mashina ekan, inshaalloh xizmatdamiz akalar. Oxirida yana bitta narxini aytib o'tib ketay. Hali narxini Koreyada aytdik, yo'l kirasini aytdik. Hali ozgincha tushunmovchilik bo'layotganlar uchun. O'zbekistonga 13.000 bilan kirib boradi. Rastamoshga 14.500 dan 15.000 atrofida chiqadi. Shuning uchun ham mana shunaqa qimmat chiqqani uchun ham yangi toza narsa ko'rsataman. Haliga sotib oluvchi odam mana shuncha pul tikib olganga yarasha
ko'p probegli mashina emas u, ezilmagan toza yangisini olsin. Mayli buni puli achchig'i chiqib ketadi, xudo xolisa. Mana mashinani maza qilib minganingizda ertaga achchig'i chiqib ketadi shuni. Pul qimmatligi bor. Mashina qimmatga yetib boradi. O'zi asli arzon, lekin bilasizlar bizda. Ertaga mana yangi mashinani jingillatib minganingizda mana shuni achchig'i chiqib ketadi inshaalloh. Aloqaga chiqaverasizlar. Koreyada hozir soat kechki soat 10 bo'ldi. Yaxshi mashinalar uchun keldim uzoqdan.